Qizlar, bu двойка ni narxini aytsam, hozir aniq bilaman, hayron qolasizlar. Ishoninglar, tikuvchiga borib tiktiraman desanglar ham, ancha qimmatga tushasizlar. Materialini olib tiktiraman desanglar ham, ancha qimmatga tushasizlar. Materiali yaxshisi, shtampili bu, ko'rsanglar bo'ladi. Ichida ko'rinmaydi, g'alati bo'lib qoladigan emas, yaxshisi. Qo'sh etaklik qilib ishlangan, kenggina, ko'rishinglar mumkin. Shimlari ham bor o'zini, 79 000 so'm. Вообще zo'r narxda chiqazilgan. Chilonzor filialimizda bor. Ko'rishinglar mumkin, расцветка lari bir qancha, razmerli ekan. Mana, 50-razmeri, 48-razmeri, xullas, o'zinglarni razmeringlardan kelib chiqqan holatda olaverasizlar. Shimlari ham kenggina ekan. И даже mana bunaqa рубашка li varianti ham bor ekan. Bu двойка mizni orqa oldinglarni bemalol yopadi, umuman yosh tanlamaydi, uy ichiga maza qilib kiyasizlar. Mana bu расцветка si ham chiroyli ekan, qaranglar. Voy, narxini ko'rib, реально man hayronman, qizlar, olib olinglar.